Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Bugungi sotib chiqqan uyimiz 3 akademik litsey yanında bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek ishinden bir hashamatli hovli joy chiqdi. Teyinda bunday avtomat darvozalar qo'yilgan, bir garaj qismi bo'ladi. Общий 3 etajli. Teylari 100% polniy podval, 50-15 metr joyimizni. Shu ko'rib turganlaringiz shunday tip qurilgan 100% pishgan karushdan 3 etaj ham plita bilan yapilgan ekan. Yani bu fasad qismi ko'rinishi shunday joy. Eldalari burchakka urilgan, o'sha shotkalar qilinib tayyor bo'lib turibdi. Bir yandan endi ichki qismini ko'rib o'taveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Joy dim zo'r. Ayna eshiklar ham yaxshi sifatli darajada qo'yilgan ekan, ko'rib turganlaringizdek. Bu yerda tak girishimiz bilan shunday koridorcha, yanimiz qo'l yuvish uchun rakovina, mramorniy rakovinalar qo'yilgan. Yanimizda bir hol hisobi, dalan hisobi. Dalan ham keng mo'l tushgan, hozirgi high-tech uslubida qilingan. Zo'r va tak yanında oshxonasi bo'ladi. Oshxonasi ham ayollarimiz uchun dim keng mo'l etib uzatilgan ekan. Ko'rib turganlaringizdek bu yerda hamma toza, ko'na va yo'q. Gaz plitalar, bunda gazlari mebellarni ham ko'raverasizlar. Vıçkalar ham zo'r, moykalar ham, xolodilniklar yap-yangi, top-toza xolodilnik, hali umuman ishlatilmagan. Bu ayollar uchun oshxonamiz, ko'rib turganlaringizdek dim chiroylatib, bir naqshlatib uzatilgan. Yevropa uslubida eshiklar, og'ir qimmat eshiklardan baland etib qilingan. Tak berinde zal joyi bo'ladi. Zalning ham razmerini ko'rib tursa, dim bir chiroyli chiqqan uy. Lyustralar qo'yilgan, tepli pol. Ramka uslubida remont qilganlar. Bu girgan eshikimiz, dayna hol. Lyustralar dim ajoyibından qo'yilgan. Tak berinde vannaxona sanuzel bo'ladi. Rakovina, sensorli aynalar, Ariston, Coco firmasıniki unitazlar, vannalarimiz ham zo'r sifatli qilingan. Yanında bir spalni, xohlasangiz bu yerni kimanichik. Yanında yine o'zini отдельный yuvinish xonasi. Spalnini razmerini ko'rib turibsizlar, dim bir ajoyib zal hisobi bu. 15-17 metrda tushgan joyimiz. Keng mo'l bo'lib, tak bu yoqda podval qismi, uni keyin ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda ikkinchi qavatga chiqish zinalar ham quyma betondan bu yerda jiqirdab qolmaydi. Bu yonimizda уже ikkinchi qavat. Ikkinchi qavatimizni ko'rinishi. Tak berinde zal joyi, bir zinadan chiqadigan yerimiz. Bu yoqda shu birinchi etajni ustini chiq bo'lsa, ham to'shin shundab. Bu yoqda yana balkon qismi. Balkon ham zo'r. Berimizda yana bir katta zali bor. Hurmatli obunachilar, zalına qaranglar. Keng mo'lgina etib o'tilgan, oynalar ham katta tushgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Olgan odamga nasib qilsin deymiz. Zalimizni ko'rinishi. Yanımızda yana bir sanuzel bor. Общий 4 санузел bo'ladi. Bu спальня lar ham o'zida отдельный yana yumush xonasi bor, hurmatli obunachilar. Hamma yerimiz теплый пол, ana теплый пол ni kollektori ko'rsanib turibdi. Remontga gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib bir место da. Narxına keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, buni boshda 220 ming dollar deb chiqarilgan bu uyimiz. Endi xudo xolasa 20 ming dollar qaytilib 200 ming dollar deb aytilib turibdi, xudo xolasa. Shunning qiziqli, shunday o'yla kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa. Uy olishda, sotishda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Bemalol bog'lanaverasizlar. Endi xudo xolasa hozir pastki qismini ko'rsatib o'tamiz, podval qismini. Uy katta, yurib turganlarimizning ajoyib место da, lokatsiya zo'r. Bu yerda maktab, bog'chalardan muammo yo'q, gaz, svetlar zo'r. Bu yerda hamma bilsa kerak, bu yerda o'tirimli xo'jaliklar uning geldi gitti yo'q. Bu podval qismi. Bu yandan uyning ichine chiqsa bo'ladi bemalol. Bu yer ham yana bir kattagina bir normalniy xona hisobi, remontdan chiqib turibdi 100%. Xohlasangiz bu yerda bir tikuvchilik yoki bir boshqa ishlarni qilsa bo'ladi. Bu yoqda yana kotel qismi. Bu yoqda avtomat darvozasi bor. To'g'ri mashin kirib turaveradi. 2-3 mashin bemalol o'rnashadi. Tak, bu yondan bir katta shunday bir помещение si bor. Bu yerga bir bilyard qo'yib bersangizda, jo'ralar bilan hazratib bilyard o'ynab dam olsa bo'ladi. Issiqqina. Hurmatli obunachilar, yana uyning полный обзор ini ko'rdingizda, qiziqarli bo'ladigan bo'lsa layklarni ko'proq bosib, tanishlaringizga tarqatib qo'yasizlar degan umiddaman. Shu aytganimizdek, shunday xizmatlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bog'lanaveringlar. Uy olishda, sotishda qo'limizdan kelgancha yordam qilamiz, xudo xolasa. So'nggi roliklarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.